Orqaga tayinroshlar tortilgan. Mana holati. Bo'laveradi. Va do'stlar mana. Ko'rilar orqa stoplarini ham. Temir metan gaz balon 46 ming yurgan o'rtoqlar. Xo'p, yaxshi. Aka motor, xadavoy, korobka. Rasxot yo'q. Xadavoylari go'zal. Voy devoradi ko'rgan. Yo'q. Suzami baliq. Variantga bermayman dedingiz-a? Ne şubge vermediniz bunu? 4 yarımga berilmabdi. Telefon nomeriniz? 88'li. 88'li? 975. O zaman onlarga çıkan. Tek pasportunu almıştırdınız mı? Almıştırdım. Hadi plastik. Narx qancha aka? 6300 so'rayapti. Variant ke? Variant yo, narxga. Kelishib beramiz. 2012 dedingiz. 6300 kami bor o'rtalar o'zining egalarida. Salon nomeringiz? Maladis, maladis. Dostlar, petno rixtovkachi. Umuman ishi yo'q. Qirilgan joyi ham yo'q. Qayerdagi mashina? Nayman, Andijon. Andijon Nayman. Tanirovkan o'zlar yeplab qo'yibsizlar yangili. Vipskas 5191 km o'rtoqlar. Magnitofonlar ko'ryapsizlar, polni. Mashinaning daji hidi ham ketmagan bor-u, hidi o'rtoqlar. Va mana orqa tomon patolog. İdeal derecede ortalama yani. Hala tiyörünüş kareyle. Of Savda Aydın magazininde bizden bugünden başlayıp Optim G'ye maksat asanız bu arada. Merak sizler Simr Travioğlu'ndaki aksiyonu bombas 900 rubl'dan kovargamızda kele. Rollerlerini yap 900 rubl'dan kovargamız. Tanangizde işletkeninizde hiç kanaka zarar şeyini vermeydi gönü bu. Simr Travioğlu'ndan 900 rubl'dan bop gitti. Aksiyonu bombası. Kola verse Fazor, Balşevni Babi, man, Black Panther'ı 2000 rubl'dan başlarında kele. Kola verse bizde Optim nakları 10'dan kop oladık gönü bu sanız. Naklarını bundan da arzu okum veremiz. Tanasıda ugrileri bor akılarımızda. Bana bizde kremlerimiz bor ugrileri yok atı veremiz. Kola verse yüzdeki ecinlerini yok atı veredik gönü. Yaş artırdık gönü bana ayolları, erkeğleri, kallegelerini zorlardan bor. Videonun pas numarı bor adı alakaya çıkayım. Do'stlar, bismillahirrohmanirrohim. Andijon mashina bozoriga kelganmiz. Sparkdan iloji boricha ko'rsataman. Egalari ruxsat berganidan. 2018, 120 ming dedingizmi? 120 ming yurgan. Kraskasi qanaqa ekan? Mana shu yerdami? Mana shu yerda bitta joyda kraskasi bor ekan. Pozitsiyasi akalar, ikkinchi pozitsiya. Mana salonlarini ko'rsatasiz sizlarga. Linonim polik, polning holati mashinani ko'rinishi. Barlar ko'rinadi. Ichki salon, patolog. Xo'p. Aka qayerdagi mashina? Qo'rg'ontepa. Dokumentlar bitta uradi. Liboyga o'rtoqlar, dokumentlar bitta uradi. Telefon qilasizlar va mana sizlarga balonlarni ham ko'rinishi, holatlari, kalpaklari. Xo'p, qani, oldini ko'ringlar-da. Nikel oblistovkalar bilan dorisiga ham chiroyli qilib beraman deyapti pulini. Telefon qilasizlar. Qani, mana sizlarga motorlarimiz ko'rinishi, gazlar o'rnatilgan, ABS tormoz, gidravlika, anspress, xullas mashina behijolat deyapti. Motor xadavoy korobka joy-joyda tekshirtirib olaveradi, signalizatsiyalari bor ekanlar. Mana ko'ringlar, gazlar ham polni o'rnatilgan, salonlar holati. Mana, vov ekan. Bo'ldi, xabarlashamiz, brat. Do'stlar, orqa tomonini ham ko'rinishlari, temir metan gaz balon, chexollar yechib qo'ygan, spetsialni mana ko'ringlar, ko'rib olsang, yesli shto degan joyga holati. Narx qancha ekan? 7 yarım variantçi. Barterçi. Yo yo. Variantçi soto var. Ne şun pulu borga? 4 mingi borga. Ne çoğuyga? 6 ay 1 yıl. Telefon numarı zaten koyun. 91 bu. 173. 11 kira bir. Valla ki. Bazı öyle abi yapsın. Sağ bölüler. Aman bölüler akılar. Opket uğraşlar yaşadılar. Variantçi. Şu yarım min pulu borga. Telefon kılıp opketiler. 2012 to'rtta detalda kraskasi bor, 243 ming yurgan, oppoqdan mana akalar Spark. Yana bitta oqidan ko'rsatyapman. Pulini men hali so'raganim yo'q, aka. Endi keldim men ham. Do'stlar, ko'ringlar. Aka, qayerdagi mashina? Koreyski motor. Asakani mashinasi, gazlari bor o'rtoqlar, mana sizlarga holat ko'rinishi, akkumulyatorlarining ko'rinishi. Yurgani qancha dedingiz? 243 ming. Motor, xadavoy, korobka. Motorlar qilib qo'yilgan o'rtoqlar. Mana akalar balonlarini yangi ukam deyapti. 4 teshik shum kelgan akalar. Birinchi paysa Linonim polik, sidenye chexol. Barlari ko'ryapsizlar. Holatini ichki salon, patologlari do'stlar. Holati mana sizlarga magnitofon, aha.
Onlar zaten maşına bir hicalat yaptı, telefon kılıp, liboya geliyordu, yaklaşıyoruz yaptı. Yürüyüş duruşları bir hicalat, eşiklerimiz şunki, arka getirdiğin röfeler tartırılırken, hani halatı. Böyle uğradı. Ve dostlar bana, kuruyorlar çok kısa toplarını. Temr meten gaz balon, çoklar mükemmel genlerge, çok kısımlarının görünüş halatları. Ve içki savunları yiyem, yakışı. Narx qancha? 5.5 kami bor. Variant ka chakin? Barterchi. Devoj. Yo, barter yo. Barter yo'q, 5.5 kami bor. 5 pasida bitami? Bitmaydi. Telefon nomeringiz? 93 kodi bilan. 245 4377. Akalar, olib ketaverasizlar. Sog' bo'ling aka, nazoringiz bersin. Boyaga qo'shib beraymi? Yakosi nima? Bo'ldi aka, yili nechchi? 2010. Bunisi chi? 11. Do'stlar, 10 dan boshlayman, ko'ringlarchi. Birinchi pozitsiyami? Birinchi pozitsiya. Kraskasi qanaqa? Top toza. Betning rixtovki qanchi? Betovka bor, betta jitcha bor. Aha, yurgani qancha akin? Yurgani 212 000. 212 000 yurgan akalar, Linonim, Polik, Bar, Mar, xullas, magnitofon, salonlar, orqa tomon qayerdagi mashina? Mashina qayerdagi? Asaka Niyoz Botirniki. Asaka Niyoz Botirning mashinasi o'rtoqlar. Ko'rasizlar, bemalol kam telefon qilib olib ketaverasan demoqda. Va ko'ringlar mana balonlarni ham bir qator, qalpalari hamda avtomashinaning bir tomonidan ko'rinishi, choklari, koreyski motor, gidravlika, antipress, gaz, hidravlik o'rtoqlar. Ko'rinishlari, akkumulyatorlarning ham holati. Motor rasxod yo'q. Qadavoy, chirobka. Ham qatuv, ham motor boshqa ayb yo'q. Mashinaning umuman ayb yo'q. Minish kerak xolos. Mana do'stlar, orqa tomonlarini ham ko'rinishi. Hamda bu tomondan ko'rinish choq qismlari ichki salon holati. Narxini nech bildingiz? 5300 kam. 47 ta naqd desachi. 49 ta. To'g'ri? Bo'laveradi. Buni kraskasi qanaqa aka? Polni. Kaltagi, chi kaltagi. Chilanganga polni qo'yganmi? Yurgani qancha? Yurgani 172 000. 172 000 yurgan do'stlar, koreyski motor 2011, gazlari bor, gidravlika, antipress. Xullas mana sizlarga mashinaning ko'rinishi. Motor, adavoy, korobka, oldi orqa butmaki? Oldi orqa but. Javob mana sizlarga. Ikkalas bitta odam emasmi? Bo'ldi. Va aka, mana sizlarga ko'rinishi. Linonim Polik, holat, ichki salon va patologlarning ko'rinishi. Bo'laveradi akalar. Ha, orqa tomondan ham ko'rinishi. Aka, dokumentlar yetaveradi hali bo'lga. Dokumentlar akalar, behijolat telefon qilib olasizlar, xohlasa bank, xohlasa naqd. Variantga bermaysizmi? Qani bir ochinchi bir ko'raylikchi. Polni kraska akalar. Mana mashina ko'rinishi. Xo'p, dokumentini notarius sanash ukam gaplashaveramiz demoqda. Temir metan aka ko'ryapsizlar va zapas balonlari bor? Ha, bor. Bor. Buni nech pul deyapsiz? 5000 ozmaskan. Buni 5000 ozmaskan bor deyapsiz. Bo'ldi. Variantga bermayman dedingiz? Ha. Taqiq beraman. Nech pulga bermadingiz buni? 4.5. 4.5 ga berilmayapti. Telefon nomeringiz? 88 li. 88 li? 975. 975. 06 66. 06 66 akalar. Yana 255 25 00 93. Bo'ldi, ya. Telefon qilib olasizlar. Xohlaylar aka, mana buni sinovlar. Xohlaylar buni ro'nlar. Chiroyli qilib ham kelishdi. 499 tepasida telefon qilishaveramiz. Bo'ldi, aytdi o'sha aka. Bo'ldi aka, sog' bo'linglar. Bozorlar bersin, tinch bo'linglar aka. Xullas, laklarni gumullatasizlar, sheplar. Oh, akalar, uzunqora saka diskalar bilan 2011 yil ishlab chiqarilgan. 2-payiz ekani? 2-payiz sakalar yurgani qancha akam? 286. 286 ming yurgan, bo'laveradi, magnitofon, torpeda. Bu 16 mi? Nimasi? Uni. Tochni? Uzun emasmi? Do'stlar, xullas mana, ko'ryapsizlar, video registratorlari bor. Patologlarni ham jab bo'lak chaqirib, mustokilarga ham e'tibor bersalar, aka, afishkalari chotki qilib qo'ygan. Bo'laveradi. Aka, qayerdagi mashina? Mashina Andijon Zelenomskiy. Andijon Zelenomskiy. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi 2 ta eshigida petno bor. Petno bor xolos. 2 ta eshigida petnosi bor akalar. O'tkizganmi, olsoq qilganmi? Va mana sizlarga ko'rinishlari holati, sakka diskalar va do'stlar bu tomondan mana sizlarga.
Akalar, koreyski motor, gidravlika, antipress, gazlar bor. Motorda расходчи aka? Yo'q. Qadavoy korobka? Qadavoy korobka zo'r, motorda расходi yo'q akalar. Benzin yuradi? Benzin gaz behijolat yuraveradi o'rtoqlar. Chiqib tushish joylari, ichki salon, chexol, patolog, orqalar o'rtoqlar, temir metan, bir juft kolonka, ana choklarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan ko'rinishi, bu tomondan ko'rinishi. Zapas balon. Aha. Narxi qancha? Narxini 5 ming oldi. Variantga? Barterchagi? Kelisham. Do'stlar, barterga mashina bo'lsa maslahat qilamiz. 5600 kami bor. 5 ta atrofda berasizmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 99. 766. 89, 80. 89, 81. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling aka. Xo'p. Akaxonlar, sizlarga yangisidan, qizidan ko'rsataman aka. 2022-yil ishlab chiqarilgan. 5000 yurgan Optimaka 715 sakka diskalari, zavodskoy sakka diskalari bilan o'rtoqlar chiqqan. Mashinani olib chiqib, sirrazi tekinligidan foydalanib o'tdi. Mana bunaqangi tonirovkalar urib qo'ygan. Ko'ryapsizmi holatini? Bo'lmay mashinani ko'rinishi. Va do'stlar, bu tomondan ham mana sizlarga holati. Mashina absolyutna chista, toza, ideal holatda. Avtomat korobka sidinilarigacha ishlaydi o'rtoqlar. Bu haligimi aka, Elegant Plus degani shumi? Eng so'nggi vipskas 5191 km o'rtoqlar. Magnitofonlar ko'ryapsizlar, polni. Mashinani daji hidi ham ketmagan bor u, hidi o'rtoqlar. Va mana orqa tomon patolog ideal darajada o'rtoqlar. Mana holat ko'rinish qaranglar, salafanlari ham olinmagan. Qaranglar, chik. Lekin maza qilib yuboramanda. Mashina minsang, yangisini minsang kayf ko'rasan o'rtoqlar. Birinchi qo'l bo'lsa. Boyakadan. Mana. Akalar. Gaz qo'ymagandirsa hali? Yo'q, gaz qo'ymagan. Benzin nechta ichyapti ekan aka bu? Bilmadim. 1850. Bo'ldi aka. Narxini qancha deyapsiz? 10800 kami bor. Variantchi? Variantni beraman. Nech pul puli borga? 5000 gachi. 7000 puli borga 2022 toza, 5191 km yurgan o'rtoqlar variant qilib beraman deyapti. Nech joyga aka? Nomeringiz aytib qo'ying. 91 li 479 97 87. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Aka, aloqaga chiqaverasizlar, yangi telefon qilib olib ketaverasizlar. Ideal darajadagi 22 mana. Elegant Plusdan. Hop. Boyka reklama qilib qo'yaymi? Hop. Yurganichi? Yurgani 182 ming gazi bor. 2013 182 ming yurgan. Assalomu alaykum. Tashrifingiz. Rahmat aka, boringizga shukr. Rahmat. 3-chi pozitsiya o'rtoqlar, ko'rsatyapman sizlarga. 3-chi pozitsiyadan sakka diskalar bilan mana akalar. Ko'rdinglarchi, balonlarni endi yangi deya olmaymiz akalar. Sakka diskalari holati. Qayerdagi aka mashina? Qayer? Qo'qon. Qo'qondan keldingizmi siz? Yo'q, Ashxobodan olganmisiz? Bo'ldi. Linonim polik, o'rtoqlar, magnitofon, torpeda. Aytib o'tganimdek, 3-chi pozitsiya, polni mana eshiklarining ko'rinishi, chiqib tushish joylari, polni o'rtoqlar holati. Aka, dokument qanaqa buni? Akani o'zi bilan bitadi o'rtoqlar, behijolat. Motor qancha? 3000 puli borga, kredit qilib berasizmi? Fortunadan qilib berasizmi endi? Farqi yo'q o'rtoqlar, maslahatini qilamiz, Toshkent motor. Do'stlar, xudo xolasa xadavoy korobka ham yo'q ekan joyda deyapti. Va mana sizlarga orqa tomondan bitta ko'rsatay akalar. Istarasini deysizlar, xuddi shunaqa akalar. Ko'rib o'zlar bahosini berasizlar. 3000 puli borga variantga beraman deyapti. Naqdga endi so'raymiz mana. 65 talik metan, qozonlari ko'rishlar mumkin va bu tomondan ko'rinish choklari va bu holatlar ichki salon patologlar. Narx qancha aka? 6000 bank bo'lsa 6200. Bank bo'lsa 6000 dan tushib beramiz. 6000 kam bor naqdga, 3000 puli borga bankini gaplashaveramiz. Telefon nomeringiz? 90 384 1133. 90 384 1133.
Hop aka, akalar telefon qilib o'rasizlar. Qani aka? Yili nechchi buni? Yili 12 aka. Kraskasi? Kraska radno. Toza. Toza. Birinchi payt segani? Yurgani qancha? 104000. 104000. Halol. O'zini halol. Qanchadan beri minasizlar? 10 yildan beri. Salondan olganmisiz? Maladis, maladis. Do'stlar, Petnor Ixtovkachi. Umuman ishi yo'q. Qirilgan joyi ham yo'q. Qayerdagi mashina? Nayman, Andijon. Andijon Nayman. Tanirovkan o'zlar yeplab qo'yibsizlar yangilar? Ha, okam. Do'stlar, binonim qilamiz, poligi bor, sidinchi xol. Xullas, ukam birinchi qo'l deyapti, bemalol. Dokumentlari muammosi yo'q akalar. Ana sizlarga holati. Bo'laveradi. Qani? 104239 km yurgan torpeda orqa tomon patolog o'zini egalaridan. Yo'q. Bizni obunachilarga arzonroq berasiz ekanda unda. Do'stlar, o'zimiz obunachi, obunachidan obunachiga ham arzon beraman deyapti. Mana motorlarni ko'rasizlar holatini, ko'rinishlari va do'stlar, akkumulyatorlarning ko'rinishi. Aka qanaqa bu motor, xadavoy, korobka? Bo'ldi, aka qo'yavering. Obunachilar suvdan olib, ozroq qo'ying, bo'ldi. Yurishtirish qanaqa buni? O'ta zo'r, ideal. Faqat miniladi. O'ta zo'r akalar, ideal, faqat miniladi. Nayman qaysi tomonda edi? Nayman Jahon bozori 2 km past. Ha. Jahon bozori tomonda o'rtoqlar, ko'raverasizlar. Xo'p, benzinmi bu? Nima gaz qo'ymagansizlar? O'zimiz ichga minadigan bor. Pul ko'pmi? Saqasam ham. Ha, bo'ldi gapni. Pul ko'p bo'lsa arzonroq berasizlar ekanda. Eshitdilarmi o'rtoqlar, saqa samolyot deyapti. Lekin malades, bir qo'l. Salondan olganmisizlar o'zingizlar? Salondan. Yo'q, qo'ldan olganmisizlar? O'z zamoningizga chiqqan. Tex pasportini almashtirdingizmi? Almashtirdim. Hali plastikka. Narx qancha aka? 6300 so'rayapsiz. Variantga? Variant yo'q, narxga kelishib beramiz. 2012 dedingiz-a? 6300 kami bor o'rtoqlar o'zini egalaridan, obunachilardan aka. Mana. Obunachilarga arzonroq berasizmi aka? Arzonroq beramiz. Bo'ldi, Mahmudjon kanalidan esa o'rtoqlar skidkalari bor. Bo'ldi, bo'ldi akam, gap yo'q. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90 lik. Aha. 172 09 19. Mana aka, sog' bo'linglar. Suvga rahmat. Bizgilar telefonni arzonroq berasizmi? Bo'ldi aka. Egalaridan eshitdinglarmi? 2012 6300 kam bor deyapti. Endi kam o'rtoqlar sizlarda. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Glanis dehqondan bir qo'l mashina ekan. Bo'pti aka, kraskasichi? Nech pul deyapsiz? 2010 o'rtoqlar, rangi oppoq, nikel oblisovkalari bilan o'rtoqlar. Bufer ham haligi yangisidan shekilli. Aka, kraskasi qanaqa? Ikkita detalda bor. Qaysi detalda? Shpakrovka yo'qmi? Kanizda bor. Kanizda bor. Yurgani qancha? 345000. Qayerdagi mashina? Jalaquduq o'rtoqlar. O'z nomingizdan? O'zlari nomida bu ham o'rtoqlar mashina egalaridan. Linonim chin, luk salon, ikkinchi paysa bar, orqa tomon patologlari ham boplas patologlar. Qaranglar. Mashina qilib qo'yinglar aka, raz uzoq minmoqchi bo'lsangiz maslahatim. Chunki bitta akani ko'rdim, raz bo'lib ketgan, to'g'ri. Shuna qilib chotga qilib qo'ysa minib yuraverasiz, qaranglar. Mashina qilib qo'yibdi. Arzon turadi menimcha. Konditsionerlari ham bor o'rtoqlar. Yurgani bitta ko'rsatayim ishonmasanglar. 146 000 yurgan o'rtoqlar. Xo'p, yaxshi. Aka, motor, xadavoy, korobka. Rasxot yo'q. Hada o'ylari go'zal. Voy devoradi ko'rganlar. Yo'q. Suzami baliqqa o'xshadi. Baliqqa o'xshadi, suzami. Aka, ko'raverasizlar. Koreyskiy motor. Rasxot yo'q motorni, yemaydimi yo'q? Yo'q, yemaydi o'rtoqlar. Va bu tomondan mana sizlarga choklari, ichki salon, patolog. Aha. Bileklar tortirilgan o'rtoqlar. Orqa tomondan mana sizlarga temir metan 65 talik qozonlarini ham ko'rinishi bu tomondan ham holati. Telefon nomeringiz? 91 lik. 602. 22-76. Telefon qilib olib ketaverasizlar o'rtoqlar. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, xo'p. O'p, radnoylar. Fox ishlayapti, 2022 yengil sedan. Sizlarga aka, mana tex pasportidan boshlayapman. Cobalt oq beli dimchat o'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? Tak, Qo'rg'ontepanikimi boy aka mashina? Qo'rg'ontepa Mirovada. Qani o'zi o'sha? Mana uni. Yurgani qancha buni? 13,5
Dostlar 13.5 ming bo'lgan yurganiga ko'rlarchi oppoqdan sakka diskalari bilan Kobul so'ragan radnoylarga toza. Toza. Petno rixtovkachi. Bitta ko'rsatib qo'y. Dostlar, qayerdagi? 22 ming. Manami? Buni aytyapsizmi? Ha, bu o'rtoqlar daje rixtovka ham tirnalgan xolos. Tirnalgan atak mashina ideal holatda. Ko'rasizlar holatini. Mana do'stlar, kraskasini ko'rsatib, tekshirtirib, keyin ukam gaplashamiz, pulini muammo emas deyapti. 50 ming so'mga tekshirib beradi o'rtoqlar. Mana holat ko'rinishlari. Aytib o'tgandek, salonlarini ko'rsatganlarga 4-chi palisa avtomat korobka o'rtoqlar, mana. Polni luks salon, barlar ko'shinli, mashinadan daje hidi ham ketmagan. Nima deysiz o'kam? Bo'laveradi. 4G polilarigacha bor. Yapıyor. Va dostlar, bu tomondan mana chiqib tushish joylari, ichki salon, mashina xudo xolasi ideal holatda. Oladigan, minadigan o'rtoq, mana orqa tomoni, zapas balon, damkrat kuloch, endi ko'rsatmay qo'yaraklar, tushmagan, endi 22, 15 razmer sakka diskalari bilan. Narx qancha? Narxi 13 ming kami bor. 13 ming kami bor. Variantchi? Narxa sotamiz, bank, tartib kelishaveradi. Liboy deb o'ga, Matizga ham bo'laveradi. Damaz Matiz Spark kelishaveramiz. 22. Telefon nomeringiz 93 4737. Bozor qildimi narx bermaganingiz? Qilish ko'rishyapti. Nimaga bermaysiz bo'lmaysiz? 12 mingdan kelib bitta so'rash 12 ming so'rashadi. Ha. Endi unga ko'ryapsiz bozor ham sal nima qildi. O'zi eldan ham jo'roq aytayapti 13 ming kam bo'ldi. Bo'ldi. Yesicha surishtirib ko'radi. Bejoladi. Eshitdilar aka. Holiga hujjat qilib beraman. Liboy dokumenti bitib turadi. Yurish turishi ideal. 13 ming kamini qilib beraman deyapti. 22 toychoq. Oppoqdan olib ketaverasizlar. Benzin mashina. Xo'p, akalar, bismillohir rohmonir rohim. Sizlarga 2019-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq arzanidan ukam deyapti. Kobalt. Kraskasi qanaqa? Kraskasi eshik krilolarda bor. Eshikda krilolarda bor. Yurgani qancha? 500 ming? 300 ming. 300 ming yurgan akalar. 2019-yil. 2-paysi? 2-paysi. 3 mi? 3. Do'stlar, gazlar o'rnatilgan. Mana sizlarga ABS tormozi, motorlar ko'rinishi. Motor rasxot aka? Yo'q. Qadovoy korobkachi? Yo'q. Qadovoy korobka zo'r o'rtoqlar. Va mana sizlarga balonlarimiz ham ko'rinishi. Dokumentlari ham behijolat. Dokumentlari ham behijolat. Salonlarimiz linonim qilingan, sijenya chexol, torpedaklar, ana ko'ringlar, orqa tomon patolog va stokalarini ham ko'rib turibsizlar holatlarini. Eshiklarimiz afshibka ko'tarib shurguch, bakovoy upravleniye. Xullas, mashinada xudo xolasi ukam deyapti, kamchilik yo'q. 19 3-chi pozitsiya. Rullari ham mana ko'ryapsizlar, mana bunaqangi. Orqani ochaveraymi? Tanirovkalar tortmayapsizlar tanirovka. Ana do'stlar, pardalar tutib qo'ygan, ichki salonlar holati ko'rinishi. Ochingchi, orqaga spoilerlar. Stoplari ham do'stlar, mana bunaqangi bir juft bananaviy. Ochingchi. Kraskasi kirilo ishida bor aka. Mana do'stlar, temir metan gaz balon, aha, zapas balon, hamda do'stlar bu tomondan choqlari, ha, bu holat ko'rinish choq qismlari. Avtomat korobka yotibdi-yu. Narx qancha? Narxini 8600 ga bo'ladi. Uka, xudo xolasa holat ideal deyapti. 2019 200 ming yurgan, 8600 bo'lar narxi deyapti.